Assalomu alaykum hammaga. Lechuning o'zbek kanalidan tayyorlagan Kia K5imiz va nihoyat tayyor bo'ldi. Xo'sh, hozir uni nima qilganimizni aytamiz. Mana shu orqa qismi polni yonadigan bo'ldi, glat qilib. Bilsangiz, K5larda bunaqa bo'lmaydi. Tormizni bosgan? Qo'yib ol. Bos tormizni. Qo'yib ol. Mana mana shu holatda. Tak. Ko'rinishi Kia K5. Birinchi Kia K5lardan bo'ladi. Porsche dizaynligi. Birinchisi glat kesi yarashganmi yo'qmi nima deysiz? Mana shu holatda men rasmga olaman. Tak. Ammo ko'rinishlari yonlardan. Mashina lekin ders kelib turibdi. Mashina mana holatda. Birinchi K5 orqa fara glat kesi. Tak, buni ham begushka qilib beramiz agar kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar bemalol, xudo xolos chiroyli qilib beramiz. No. Buni qilib berish muddati sal cho'ziladi. 3 kunga deb olib qo'yaverik, sal 3 kunda bitirish qiyin ekan. Tak, mana mashinada ko'rinishi. Xolos ketdi, shuni yo'qolgan. Mana mashinaning o'zi. Lekin nerealni chiroyli chiqqan. Shu chiroyli bo'lib turibdi. Hozir svet yoqib boshlaymiz. Svet yoqilgandagi holati. Hamma narsalar radnoy bo'lib turadi. Faralarni o'chirgan? Yo'q faralarni. Mana shu holatda. Hamma narsasi shu radnoy bo'lib turadi. Yon tarafdan lekin vaqtcha derski bo'lib ko'rinmoqda. Qisqasi kimga shunaqa tuning farali kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolisi hamma ma'lumotlar telefon orqali bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Videolarni kuzatib boringlar. Xudo xolisi yangilik qilishdan to'xtamaymiz.